bir odam bir joyi og'risa yana tabibga boradi shundaymi og'rimaguncha bormaydi bu kasal bir necha yil burun boshlangan bo'ladi to insonga alam bermagunicha og'riqni sezdirmaguncha u kasalni borligini bilmaydi og'rigandan keyin tabibga boradi bugun mana shunday siz bilan bizni jasadimizni qalbimizni og'ritmayyogan bir kasal haqida gaplashamizki ehtimol shunday bir tushuncha bo'lib qolsa kerak sizlarda bunaqa ka kasal ham bormi hali bizda bunaqa kasal borligini bilmasangiz uni tuzatishga kirishamiz bu shunday kasalki juda ko'pchiligimiz bundan g'ofilmiz beparvomiz va deyarli hammani qalbida bunda kasal bor mana o'tgan suhbatda aytik hanzala roziyallohu anhu rasululloh sollallohu alayhi vasallamni suhbatlarida o'tirgan paytda bir boshqacha holatda bo'ldi oilasiga borib xotini bilan ozgina dunyoni gapini gaplashgandan keyin qalbini o'zgarayotganligini sezyapti ya'ni qalbi ozor chekdida rasulullohni oldiga shikoyat qilib bordi bugungi siz bilan gaplashmoqchi bo'lgan mavzuyimiz bu mana arab tilida al ujub deyiladi o'zbek tilaga oguradigan bo'lsak bu kervozlik degani kervozlik nima kervozlik ana shu kibrni bir ro'y. ro'parasida turgan odamdan inson albatta o'zini ustun deb biladi bir odam chiroyliroq mashina minib kelsa seni mashinang chiroyli bo'lsa ato meni kuchim ko'proq ro'paragizdagi odamni puli ko'proq bo'lsa zato men o'rischani yaxshiroq gapiraman albatta sizning ichingizda unda yo'q bo'lgan bir sifat borki shu sifatlan o'zingizni nima deb bilasiz baland deb bilasiz zato biz namoz o'qimaganimiz bilan matimiz toza deymiz har bir odam o'zini ro'parasidagi odamdan qaysidir bir sohada nima deb biladi meni diplomim bor deysiza kamida bu mana shu kervozlik yoki ujub deyiladigan bo'lsa bu kasalni mana ko'rib chiqamiz bu kasal haqida salaf salafol nima deishgan? bu kasalni dorisi qanday bo'ladi mana shular haqida gaplashgan bo'lamiz inshaalloh. kunlarni birida mana o'sha işte bir avvalgi zamonlarda bir kishi shunday bir Allohga yetishib qolgan valiylardan ekanki rivoyatlarda keladi ustida doim bulut yurar ekan uni salqin qilib ustida alloh taolo yetishib qolganligidan obtoqni to'sib turadigan bulut doim boshida yurar ekan kunlarni birida shu odam ko'chada ustida buluti bilan ketayotsa boshqa bir odam o'tirib narigi odam sal bir nomi chiqarroq bir avtoritetroq odam ekanda ko'rib havas qilibdi ustida buluti bor ekan xudoga yetishib qolgan odam ekan ke shu yaxshi odamni orqasidan ozgina e yuray menga ham shu yaxshilikdan de yuqsa ajab emas debdida orqasidan ergashibdi ustida buluti bor bo'lgan kishi qarasa orqasida shaharda o'zga ko'zga ko'ringan hurmatli bo'lgan odam erishib kelyapti ha debdi bari xudo bir zuvolamni katta uzib qo'yganda mana shular orqamdan nima qilyapti Yetib kelyapti o'zga ozgina e baho berib qo'yibdi ketayotgan odam bulut egasi o'ngga burilibdi bulut egasi egasichopg orqasidan ergashgan chopga o'tibdi bulut orqadagi odamdara chiqib ketib qolibdi ya'ni shu kungacha oldidagi odam o'ziga bebaho bermasdan o'zini kamtar olib tutib yurgan paytda bulut yurdi ustida o'ziga bir marta baho berib qo'yganda mana shu rivoyatda kelisa bulut orqadagi odamdan ketib qoldi man aytinglarchi kimimizda shu sifat yo'q albatta ro'paramizda turgan odamdan o'zimizni qaysidir bir sohada nima deymiz yuzta sifatdan to'qson to'qqiztasi bor unda lekin bittasidagi bittasi yo'q o'sha bitta sifatdan o'zingizni nima deb bilasiz ustun deb bilasiz bu sifati bor odam o'zini boshqalardan ustun deb biladigan odamda taqvo degan sifatni bo'lishligi nihoyatda qiyin bo'ladi ulamolardan so'rashganki qaysi bir kishi taqvoli bo'la oladi muttaqilardan bo'la oladi desa aytarkanki kanki ular ro'parasida turgan odamni shu odam ollohni huzurida mendan ko'ra azroq bo'lsa kerak deb o'zini kamtarroq tutgan odam taqvoli emas shu odam taqvoli bo'lishlikka yaraydi ikkita qo'li bo'lsanglar boksyor degani emas ya'ni boks o'ynasa shu ikkita qo'li bor odam o'ynay oladi degani yaraydi shu degani ro'pparasida turgan odamdan o'zini kamtarroq olishlik sifatiga ega bo'lgan odamni taqvoli bo'lishlikka imkoniyati bor bo'ladi Mutarraf ibn Abdullah aytadi kechasi bilan ibodat qilib qiyomit laylda turib uxlamasdan kunduzi men kechqurun qiyomit layilda turdim deb o'zimga katta baho berib yurganimdan ko'ra uxlab qolib ertabilan turib pushaymon yeb yurganim yaxshi deydi biz 6 kunda hatini tugatdik endi masjidga tarovaga chiqmasangiz ham oladi undan ko'ra chiqmang edi o'sha taraiga o'sha hatnida turmang edi agar mana shu turganligingizni pesh qilib mana shu turgan sifatingiz bilan o'zingizni boshqalardan ko'ra ya'ni uch kunda tugatadigan mashqlarimiz boru mana haqiqatdan unda turishlikka quvvat kerak bu jasadni ham qalbda ham quvvat kerak turdida endi bunday qilib qo'yyapti mana biz deyapti uch kunda xatim qildi chidab turib berdik deyapti abdulloh mutarof aytyaptiki kechqurun qiyoara turaman deb uxlab qolibman deydi ertadan turib turolmaman d deganim yaxshi deydi kechasi bilan namoz o'qib qo'yib o'zimdan xotirjam bo'lib yurgandan ko'ra deydi e'tibor beringlar juda og'ir gap bu bomdodni masjidda o'qib qo'ydingizda una yurasiz birovga aytmaysiz lekin o'zizdan ozgina nim xotirjam довольный bo'lib qolasiz ha olloh biladi birodarlar u bomdodingizni olloh qabul qildimi yoki shunday kasal bor ekan bizni ichimizda kim aytadi menda yo'q shu sifatd parishta bo'lib qolmaydimi unda Oisha roziyallohu anhudan so'rashdi işte, yomu mu'minin, mata alamu anni muhsin men muhsin yaxshi inson ekanligimni qayoqdan bilaman deganda osha onamiz aytdiki o'zingni yomon odamligingni bilsangda yaxshi odam bo'laverasan o'zingni kamchiliklaringni borligini o'zingni ayiblaringni borligini ko'rayotgan bo'lsang demak yani sen endi men qachon aksi yomon odam bo'laman desa o'zingni hasanotlaringni yaxshiliklarini ko'rishni boshladingmi tuz yaxshi bo'lib qoldiz misol o'tganligidan ko'ra bemalon bo'lib qoldi anaqa bo'lib qoldi moy ishingizni tashladingiz faqat nimalaringiz ko'rinyapti o'zingni hasanatlaringni ko'rishni boshlagan kuning yomon odamsan ko'p ilmni keragi yo'q o'zingizni aybingizni nuqsoningizni ko'ryapsizmi demak yaxshi odamsiz ayblaringizni emas fazilatlaringizni ko'rishni boshladingizmi demak yomon odamsiz bu shunaqa kasalki tashqariga bilinmaydi shundaymi u odamning ichkarida bo'ladigan yani kasal misol bir odam deylik ko'p gapirayotgan bo'lsa yoki bo'lmasa qandaydir kiyimini tozaliga e'tibor maaan bermayotgan bo'lsa yoki g'ibbat qilayotgan bo'lsa tashqariga ko'rinadi-da, tashqarida birodarlar nima qiladi ey deydi ko'p gapirma deydi kiyimini tozaroq tut deydi o'zingni ushla deydi tashqarida bu ayb ko'rinadigan bo'lganda birodarlarimiz bo'ladi atrofimizda bizga nasihat qilib bu aybimizni nima qilardi yo'q bo'lishiga yordam berardi endi musibat nimada musibat bu kasalni hech kim bilmaydi u qayerda bo'lar ekan biasi abdulloh maf nima deyapti uxlab qolib pushya olganim yaxshi deapdi kundzi davomi yurgandan ko'ra deydi yana shunday zikr qilinadi banu isroildan bo'lgan bir yigit tarkki dunyo qilib toqqa chiqib ketibdi dunyo <laughs> qutida mana shu ma'siyatga gunohga botgan dunyoda turibman shuni qiynasam ham ibodatda taqvoda yashab toqqa chiqib ketganda ana shu qavmni oqsoqollari bu yigitni qaytaraylik bu yo'lidan bu qilgan ishi yaxshi emas, deb uchta oqsoqol chiqdi. chiqib haligi yigitni tog'dan topishibdi ana shu darvishona hayot kechiryapti bolam sen bu yo'ldan qaytgin bu yo'l qiyin biz sinab ko'rganmiz Chidashli iloji yo'q sabring yetmaydi deganda bola shunday javob berar ekanki qiyomat kunida alloh taoloni huzurida turishi bundan ko'ra og'irroq deydi haqiqatda qiyomatni dahshati bilan dunyoda mashaqqatni solishtiradigan bo'lsa hech narsa emas dunyoniki juda bir chiroyli javob berdi haligi birinchi gapni gapirgan oqsoqol hozir shunday yumilib qoldi Siz dunyoda qiyin bo'lishinida qo'rqyapsizmi menga men oxiratdagidan qo'rqyapman dunyodagisiga chidayman qiyomatdagidaesa oson bo'lishiga uchun debi indamay qoldi ikkinchi osohol bolam sen qarindosh urug'laringni tashab chiqib ketib bu yerda yashaganingdan ko'ra ularni ichida yashab ularni rozi qilib yashaganing yaxshi emasmi? desa haligi bola aytadiki ey deydi agar men Allohni rozi qilsam, olsam bandalarni ham mendan nima qilib qo'yadi o'zi banda bandadan rozi bo'ladimi bu insonlarni ir hech qachon insonni inson rozi qilishi mumkin emas bu hayol bu yetib bo'lmaydigan orzu bu bola otasidan minnotdor bo'lmaydiyu birov birovdan minnatdor bo'lsin o'shaning uchun odamlarni rozi qilaman deyotgan odam bu sarobni quvolab yurgan merajni quvolab yurgan odam bo'ladi alloh rozi qilaversin hadislarda keladi o'zi bilan Allohning o'rtasidagi pardani bir inson ko'tarsa ya'ni aloqasini to'g'rilasa Alloh bila o'zini Alloh bu insonni boshqa odamlar bilan o'rtasidagi pardani aloqasini nima qilib qo'yadi to'g'rilab qo'yadi siz odamlarga yaxshilik qilgan paytingizda Allohni o'ylab qilgan bo'lsangiz ulardan sizga yaxshilik qaytmaganda xafa bo'lmaysiz ulardan odam odam emas ekansan shuncha yaxshilik ko'rding menga kerak bo'lganda yordamingni ayading demak siz yordamni nima qilgan edingiz shuncha qildim bilmadik bilmaydilar chunki odam bolasi odamdan rozi bo'lmaydi agar olloh uchun qilgan bo'lganingizda a nminku jaza va biz sizlarni ollohni roziligi uchun taomlantiramiz sizlardan mukofotni yoki rahmat minnatdorchilik kutmaymiz deydi ollohni rozi qilib olay qolgan odamlarni ham olloh mendan nima qilib qo'yadi rozi qilib qo'yadi ikkinchi oqsoqolgaham chiroyli javob bo'ldi qaytarish olmayapti bo'l fikridan uchinchi oqsoqol aytdiki bolam dedi mayli dedi dunyodagi shu mashaqqatga chidarsan dedi mayli odamlar ham Alloh seni rozi qilar lekin bitta kasal bor qalbingda dedi mana mendan burungilar olmagan ishni qilib qo'yibman demak men boshqalardan ko'ra baribir zo'r ekanman degan qalbingda u kervozli degan kasal urug' qoladi nima deb javob berd deysizlar bu odam uchta oqsoqolga uchinchisiga ham javob berib jo'natib yuboradi nima deb javob berdiekan biz qilomatlik deb aytishdid biz ham qilib ko'rganmiz bu iloji yo'q qiyin narsa desa qilib qo'ydi chidab beryapti o'shanaqa qilib qo'yganingdan keyin mannda xotirjaman hech kim mana deylik bir odam bir domlaga kelgan ekan kelib zakot pulini bermaslik yo'lini qidirgan ekan juda yani, katta miqdordagi e, pul bo'lgan u uch marta to'rt marta kelganda ham oxiri bo'lmaganda a esikina paloncha ming dollar deb chiqib ketgan ekan buni eshitasizda ha odamlar berishi qiyin ekan zakot ko'payib ketgandan keyin mana men undan ko'proq pulni ham berib beryubordim demak men zo'r odam ekanman degan narsa o'zinizga o'zigiz shayton nima qiladi tuydab turadi shu narsani qalbimizga mana bu yigitga aytdiki hech kim qilolmaydigan ishni qildim deb o'zingdan o'zing xotirjam bo'lib qolasan deganda yigit javob beradi amaki deydi diqqat qilinglar agar inson o'zini kimligini va robbisi kimligini tanisa hech qachon u jubga kervozlikka berilmaydi edi inson qachon o'zidan ketib qolar ekan o'zini kimligini robbisi kimligini esdan chiqarib qo'ygandan keyin inson nimadan yaralganiga qaramaydimi dedi alloh taolo axir u ko'krak xafasidan umurtqa pog'onalaridan otilib chiqadigan suvdan yaratmadingmi deydi Ya ayyuhal allazi xalaqaka ey inson seni karim bo'lgan parvardigoringga itoat etishlikdan nima to'siyapti? ulamolardan biri aytadi ey inson nimaga kelalasan axir sen siydiy yo'lidan bir marta uyoqqa, siydiy yo'lidan bir marta buyoqqa chiqqan bir mahluq bo'lsang inson o'zini kimligini esdan chiqarib qo'yganda eyin o'ziga o'zi baho berishni boshlar ekan довольный bo'lib qolar ekan o'zidan boshqa olim aytadi ey odam bolasi nimengga kerilasan ahli asling najosat materialing qorning to'ldir najosat ertaga qabrga qo'yilganda to'ldir najosat bo'lasan nimenga kerilasanyi najosatda nutfa iflosroqmi yoki siydiyni tomchisimi yetib bordimi agar siydiydan bir tomchi kiyimingizga tegsa yuvorib o'qib ketaverasiz namozingizni lekin bir tomchi nutfa tegsa nima qilish kerak g'usul qilish kerak bu yigit aytyaptiki inson o'zini kimligini esdan chiqarmasa hech qachon o'ziga nima qilmaydi baho bermaydi mana endi mana shunaqa kasal bor ekan 15 besh minut bo'ldimi mana shunda kasal bor ekan endi uni yani dorisi nima bu qalbi kasalligi bu ko'rinmaydi birodarlar musibat shunda ko'ringanda aytadik bir birimizga ey sen ko'p gapiryapsanm ey kiyimingni toza tut e ko'p boshqa qilma bu ichimizda buni o'zimiz tuzatishimiz kerak Alloh tavfir bersin bir kishi aytadi inson o'zidagi ujubni o'zidagi chervozlikni o'ziga baho berishga tuzatmoqchi bo'lsa تتا نسيه تبار ما دقت قلاص ان يرى التوفيق من الله تعالى فاذا راى التوفيق من الله تعالى فانه يشتغل بالشكر ولا يعجب بنفسه أن ينظر النعمة التي نعم الله بها عليه فاذا نظر في نعمائه اشتغل بالشكر عليها واستقل عمله ولا يعجبه ما sizda bir sifat shu pul bilan kerilyapsiz siz qarang bu pul kimniki o'zi birinchi e'tibor bering sizdagi bor narsa sizni keriltirayotgan sizni gupurtiroayotgan narsa kimniki o'zi özü bu o'zimiznikimi bu pulni kim berdi olloh berdimi qanday qilib ollohni narsasiga siz kerilasiz tasavvur qiling birovni minolgan moshinasiga siz kerilmaysizu xuddi birovni yegan ovqatiga sizni qoningiz to'ymagandek to'g'rimi Biroq chiroyli qilib qur'on o'qib bersa a, yemed, a deyiz, siz kerilmaysiz siz o'qimadingiz uni u qor o'qidi uni sizni puliz boshqalardan yupurtirayotgan bo'lsa mashinangiz chiroyliligi boshqalardan ishiayotgan bo'lsa qarang bu mashina kimniki o'z aslida Allohnikimi? agar bu ne'mat ollohnilii eslasangiz sizga vaqtincha berilganligini eslasangiz shunga shukur keltirish kerakdgizda kerilmaysiz emas-da u yo siznikimi ikkinchisi shu pulingizni xayriyatga sarf qildingiz lekin shu moshinangiz bilan odamlarni xizmatini qildingiz hech kim qilmadi mana tikosi borlar tashlab qo'ymadi moshinani atirga men mercedes bo'lsa ham benzini ko'p isaham nima qildim tashlab qo'ysa bo'ladimi tikosi borlar benzin rasxod oz lekin men mersedes bo'lsa nima qildim tashlab qo'ydim tushib kelayotib o'zimga o'zim baho berib kelaman mana hech kim qilmagan ishni nima qildim qilib qo'ydim shunda ikkinchi dori ishga tushsin shu ishni qilishlikni olloh sizga berdi tavfiqini agar siz qilmaganingizda boshqasi tashab qo'yardi ekan lekin shu savobni olishda imkonitni kimga berdi sizga berdimi bugun mersedesda chiqib ketish bor ediekan mana shu jo'ra siz olib chiqmasiz, nariga mersedes bor nima qilardi uni siz olib chiqib tashlamadingiz Alloh sizga izn beruvdde bo'ldi nimaga kerilasiz uchinchi dorisi xo'p, tashab tushdingiz ollohdan ham dediz. ollohni moshinasi ham dedingiz olloh tabiq ham ber dediz bir ikkisi bo'ldi uchinchisi turibdi hali qabul qilamikin buni olloh hajga borib keldik qur'on o'qiyapmiz farava o'qiyapmiz mana akalar ro'za tutyapmiz hali kitabiya Biz xursandligimiz bir mahal bo'ladi akalar kitobimizni o'ng qo'limizda olganimizdan keyin xursand bo'lishlikka haqqimiz bor ungacha xursand bo'lishlikka hech qanaqa sabab qovut yo'q chunki aytyapmizku mana banu roldan bittasi yetmish ibodat qildi aka uka omonat bo'lgan singlisini berudi uni zino qilib o'ldirib qo'ydi zo'r ibodatxon bo'lgan rohib shayton keldida menga iymon keltirsang seni qutqarib qolaman dedi senga iymon keltirdim drosa olib oborib turib o'limga shu yerda kofir qida shayton men sendan pokman men ham ollohdan qo'rqaman shunday surib qo'ydi yetmish yil qilgan ibodati qayerga ketdi o'shaning uchun bu o'qiyotgan namozimiz bu qilayotgan taqvoimiz hali xavotir akalar qabul bo'ladimi yoki bo'lmaydimi nechta bo'ldi dorisi nechta bo'ldi uchta bo'ldi uyqusiramanglar va to'rtinchisi mana yana bitta savol moshina ollohniki ekan bu moshinani yaxshilikka yo'l beradigan tafii ekan ollohniki ekan qabul qilish ollohni qo'lida ekan bizda nima bor unda лично bizniki bormi biror narsa biror narsamiz bormi shaxsan o'zimizniki o'zni olloh bergan pulni olloh bergan ixtiyorni ham olloh bergan bormi <laughs> <Bağa mı başka? gülüyor> boshqa nima bizga shaxsan bizga masalan man olloh bergan mooni <laughs> ham <deyam> olloh bergan qolni <laughs> ham olloh bergan aqlni ham olloh bergan harakatni ham olloh bermasa bo'lmaydi bitta ish bor shaxsan bizniki bu gunohimiz gunohni olloh bermaydi biz o'zimiz qilamiz uni ho'p bizdagi hamma yo ollohniki ekan bizdagi narsa bilan kerilish mumkin emas ekan nimamiz bizniki ekan kelinglar kelinglar shu gunohimiz bilan kelinglar agar kerilish bo'lsa inson ana shu kelinishlikdagi kasal yo'q bo'lishligi uchun qarasinda o'zini qilgan gunohidan boshqa hamma narsani Alloh bergan ixtiyorni ham aqlni ham savobni ham boshqani ham bo'pti men manaqa yomon odamman men manaqa bir xunik xunuk pellarimn rasvo sifatlarim bor deb uni yashiramiza o'zimizni narsamizni yashiramizu Alloh bergan narsani o'zimizni nima qilamiz yuqoriga ko'taramiz demak birodarlar agar qalbimizda mana shunday bir kervozlik boshqalardan o'zimizni ustun tutishlik boshqalardan bala tutishlik sifati paydo bo'layotgan bo'lsa esimizdan chiqmasin birinchi dorisi bizni keltirayotgan bu pulimiz bu ilmimiz bu mashinamiz ollohniki bu birovni narsasiga kerilib bo'lmaydi ikkinchisi agar shu qo'limizdagi narsani yaxshilikka sarflab turib kelinayotgan bo'lsak olloh yo'l beruvdiniy qilyapmiz buni yaxshilikka uchinchisi bu qilgan yaxshiligimizni olloh hali qabul qildimi qilmadimi bu savol bu to'rtinchisi gunoh biziki. agar kerish mumkin bo'lsa kelinglar shu gunohimiz bilan Bir odamni ollohni tanitadigan bir ilmi bo'ldimi eng katta ilm shu Allohni tanitdimi yetadi shu ilmga endi bir odam o'ziga baho